Assalomu alaykum Greenline hurmatli obunachilari. Shayxon Tohir tumani Yangi Jarariq mahallada 2 etajli 200 kvadrat metrli kvartiramizni sotuvdi. Ko'rishingizlar mumkin, juda ham zo'r ahamiyatli mahallada joylashgan. Sizlarga kvartiramizdan ichki qismini ko'rsatib o'taman. Kvartiramizdan plyuslari juda ham ko'p. Orqa hovlisi bor, katta barbekyu zonaga mo'ljallangan. Kvartiramizda 100% yevroremont qilingan, ko'rishingizlar mumkin. Video juda ham chiroyli. Plus kvartiramizda hali hech kim yashamagan yangi kvartira. Eshikdan kirganda chap qo'limizda katta kuxna. O'zining kuxna naborlari bilan ichida kotelnisi joylashgan. Juda ham sifatli, yaxshi narsalardan qurib bitkazilgan kvartira. Navostroykaning o'zi juda ham sifatli narsalardan qurib bitkazilgan. Fasadning vidlari naturalni travertin. To'rtta xonamiz mana. Zal. Lustralar qo'yilgan 200 kvadrat metr. Kattagina kvartira. Bitta katta oila yashash uchun hamma shart-sharoitlar bor. 5ta xona, 3ta sanuzel. Bu mana orqa hovli, bu yerda barbekyu zonaga mo'ljallangan joylar. Sotib oladigan odamlar xudo xohlasa kelib, polnosti ma'lumot olish mumkin. Tepli pol plus atapleniya qilingan. Yaxshi sifatli eshiklar. Eshikdan kirganda chap qo'limizda 2-chi etaj, ya'ni podvalga tushadigan lestnitsa qoldirilgan. To'rtta xonamiz opshi. Sanuzel, dushovoylar qo'yilgan. Yaxshi sifatli narsalar ishlatilgan, polnosti qurilishdi. Birinchi etajimizni katta rodetelskiy spalnisi, razmeri kattagina kvartira uchun spalnilar razmerlari katta-katta qilingan. Xuddi shunaqa kvartira, to'g'risidagi kvartirani polnosti remont qilingan holati juda ham chiroyli. Mebel texnikalar qo'yilganda video bundan ham ochiladi. Sizlarga ikkinchi etajni ko'rsatib o'tamiz. Ikkinchi etaj polnosti visokopotolochni qilingan, ko'rishingizlar mumkin. Kattagina hol, televizor, divan, akvariumlar qo'yib, manza qilib oilaviy o'tirgan mo'ljallangan joy. Bu yerda oynalar ham ko'rishingizlar mumkin. Katta-katta oynalar qoldirilgan, havo aylanishi, quyoshchisi hammasi polnosti hisobga olingan. Bu yerda mana bitta detskiy xona. Keyingi xonamizni. Opshiy katta sanuzel. Sanuzelimizni razmeri kattagina o'zining jakuzilari bilan original narsalar ishlatilgan. Keyingi xonalarni ko'rsatib o'taman. Bu yerda mana bitta spalni. Rodetelskiy spalniga mo'ljallangan. Oldida shunday mana sanuzel bor. Xohlasa adilni qolaman degan odamlar bu yerdan shunday yoqsa ham bo'ladi. Bu yerda mana yana bitta xona. Mali zal qo'ysa ham bo'ladi. Onalar razmerlarni ko'rishingiz mumkin, katta-katta qoldirilgan. Aytib o'tganimdek, juda ham elitni mahalla, ahamiyatli zonada joylashgan. Elitni novostroykada 200 kvadrat metrli 2 etajli kvartira. Xonalar kelishiladi. Bu videomizni juda ham katta plyusi, videomizni reklama asosida videoga olib beramiz. Pastda shu kvartiraning egalarining nomerlarini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, xayr, sog' bo'linglar.